Bortga kelishingizdan oldin darajasi qanaqa edi, hozir natijasi qanaqa? Men bu yerga kelishimdan oldin 0 dan edim. Arab tili harfi umuman tanimasdim. Ustozimiz talabchanliklari bilan, bergan bilimlari bilan 14 ta harfni tanib, qo'shib o'qishlarni o'rgandim. Umuman bilmasdim, harf tanimasdim. Bu yoqqa kelib men ancha narsalarni o'rgandim. Harf tanimasdim. Allohga behisob shukr sira tanib, mana so'zlarimni ham chiqarib berishyapti. Men xursandman. Juda oson o'qiyapman. Natijam 0 edi. Harflarni hammasini o'rgandim, qo'shib o'qishlarni. Chiqara olmagan mahrajlarimni, harflarni o'zlari o'rgatyaptilar. Ustozni bitta gap bilan ta'riflab bera olasizmi? Ustozimiz talabchan, Prosta super bilman, ta'riflariga gap yo'q. Ustozim zo'rli. Dars o'tishlarni o'zimizga tez olamiz-da. Nima uchun Habib akademiyani tanlash kerak? Har tomonlama qulay ekan. Ustozlarning ham bilimlari hammaligini kuchli. Menga yoqdi. Bu yerda saviya kuchli, sharoiti zo'r, har tomonlama yuqori darajada. Chunki oson. Bilimi kuchli ustozlar. bilim berish darajasi oson bizga.